Assalomu alaykum. Bugun siz bilan mana shu ko'rib turganingiz koftuchkani tikilishini ko'rsatib beraman. O'tgan videomda bichilishini ko'rsatib beruvdim. Bugun tikilishini ko'ramiz. Yangi rezinka qo'yganman, sal shishib turibdi kengroq. Yoqasi xuddi mana shunaqa aylana orqasi bilan yotib turadigan. O'rtasi ochiq, oldi orqasi juda chiroyli koftichka chiqdi. Qulay. Yengilgina yozga, uyga tikib kiyishga juda qulay. Endi tikishni boshlaymiz. Birinchi oldi orqasini yuzma-yuz qo'yib, yelkasini tikishni boshlaymiz. 1 sm tikish haqi tashlab, sakret berib tikib olamiz. Keyin aptechkasini ham xuddi shunaqa, yelkasini tikib olamiz. Mana uttukladim, chekkalarini avello qilib oldim. Yelka qismini ham avello bilan obrabotka qilib olganman. Endi yoqasini tikishni boshlaymiz. 4 tala bo'lakka ham flazelin yopishtirib olganman. Endi yarim santimetr tikish haqi tashlab tikib chiqyapman. Mana tikib oldim. Ikkita chekkasini burchagini ham kesib tashlaymiz. Keyin uch burchak qilib xuddi mana shunaqa kesib-kesib chiqamiz. Endi ag'darib olamiz. O'nglab, tuklab olish kerak. Mana tuklab oldim. Oldini astar qismiga belgi qo'ydim, almashtirib qo'ymaslik uchun. Oldi orqasini ham o'rtasiga belgi qo'yib qo'yganman. Endi aptechkani ham o'rtasiga belgi qo'yib olamiz. Bu belgilar hammasi bir-biriga tushishi kerak. Shunda adashib qolmaymiz. Ham bir xil bo'lib tushadi. Endi oldiga qo'yilgan belgidan xuddi mana shunaqa yoqani qo'yamiz. Igolka qadab olamiz. Ustidan aptechka qo'yib, aylantirib tikib olamiz. Orqa qismining o'rtasiga kelganda ikkinchi yoqani qo'yamiz. Bu yoqa tugab belgiga yetib kelganda ikkinchi yoqani qo'yib qo'yamiz. Mana ikkinchi yoqa bir-biriga tegib turish kerak. Juda tegib turish kerak. Bo'lmasa orasi juda ko'p ochilib qoladi. Ikkinchi yoqani ham qo'yamiz, xuddi shunaqa. Tikayotgan tikishimizni davom ettiramiz oxirigacha.
Mana tikib oldim. Endi kesib-kesib chiqamiz. Hamma joyini. Endi o'sha tikishimizni aptechka tomonga yotqizib, ustidan bir qator tikib olamiz. Mana shunaqa qilganda tekis bo'lib chiroyli bo'lib turadi. Mana tikib ham oldik. Endi aptechkani kofta tomonga yotqizib 3 santimetr kengligida aylantirib tikib chiqamiz. Bu aptechka tashqariga chiqmasligi, yuvganda, kiyganda bezovta qilmasligi uchun yotqizib tikyapman. Bu 3 santimetr kengligida tikkan chizig'imiz yoqa tagiga qop ketadi. Yoqa ochiq joyigacha kelmaymiz. Ochiq joyga yaqinlashganda to'xtaymiz. Ikkala tomonga ham xuddi shunaqa aptechkani yotqizib tikib chiqamiz. Mana tikib oldim, tuklab oldim. Xuddi shunaqa chiroyli bo'lib yoqa chiqdi. Chizig'imiz mana yoqa tagida qop ketgan. Aptechka yopishib turibdi. Endi vitichkasini tikib olamiz. Yengimizni o'rtasini tikib olamiz. Keyin pastki qismini xuddi lozim tepasida qaytarib olamiz. Boyagi tikish tikkan joyimizga rezinka o'tkazish uchun 1 santimetr ochiq joy qoldiramiz. Mana ochiq joy qoldirdim. Bu orada kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Videom yoqayotgan bo'lsa, like bosing. Fikringizni kommentariyga yozib qoldiring. Endi koftuchkani ikki buklab qaytadan razmerini o'lchab xuddi shunaqa chizib chiqyapman. Chunki razmerda oldatda kattaroq olaman ozgina. Keyin mana shu payt yoqani tayyor qilib yengini qo'yishdan oldin xuddi shunaqa razmerni qaytadan o'lchab ortiqchasini kesib tashlayman. Shunaqa tikish men uchun juda qulay. Endi 4 ga buklab, ko'krak kengligi bel koftuchka pastini o'lchab kesib tashlaymiz ortiqchalarni. Endi qo'ltiq tagidan 1 santimetr tik shaqqa tashlab pastgacha tikamiz. Endi yon tomondan 2 buklab yondagi tikishdan xuddi shunaqa chizib kesib olamiz. Bu koftuchkani ikki yoni tepaga chiqib turibdi, pasti sal dumaloq. Oldi kalta, orqasi sal uzunroq. Orqasini uzun olmaganmiz, oldi orqasini bir xil olganmiz. Oldiga vitishka qilganimiz uchun sal ko'tarilib qoldi, shuning hisobiga oldi kalta orqasini uzun qildik. Xohlasangiz kesib tashab tep-tekis qilsangiz ham bo'ladi. Yoki ikki yoniga atres qilib qo'ysangiz bo'ladi. Tagi tekis, ikki yoniga atres qilsangiz ham bo'ladi. Endi etak qismini qaytarib tikib oldim.
Yengiga rezinka o'tkazyapman. Rezinkani moshinkada tikib, tayyor qilib qo'ydim. Endi qo'ltiqdagi tikishni tikishiga tushirib, tepadagi yengli belgi qo'ygan joyimni yelka tikishiga to'g'rilab, 1 santimetr kengligida aylantirib tikib olaman. Mana tikib oldim. Endi avello qilib qo'ysak bo'ldi. Mana ko'ylagimiz, koftishkamiz tayyor. Yoqalari chiroyli bo'lib chiqdi, yangi rezinkali. Sizlarga ham tikib kiyishni maslahat berardim. Videomni oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.